Bugungi kunda mana hozir jamiyatimizdagi eng katta muammolardan bittasi kishilarni orasidagi oldi-berdi masalalari. Qarz so'rab turib yoki bir sherikchilik ish qilaman deb turib pulni olib qaytarib bermay yurganlar juda ko'p. Hammamiz bilamiz. Deyarli qarindosh urug'imiz ichida, tanish bilishlarimiz ichida unaqa odamlar bor. Shuning orqasidan qarindosh urug'lik aloqalari ham uzilib ketayotgan holat bo'lganligi uchun bo'lganligi eng achinarli holat hisoblanadi. Hattoki aka-ukalarning orasidagi munosabat ham ana shu dunyo pul, mol, mulkni deb turib buzilib ketyapti. Endi bunda buni muolajasi qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsak, shariatimizda albatta hamma bunday muammolarning muolajasi bor. Kishi qarz olayotganda yoki sherikchilikka pul olayotganda xolis niyat bilan olish kerak. Uni qaytarib berish, unga omonatli bo'lishni niyat qiladigan bo'lsa, shunaqa holatga tushmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda shunday dedilar. Kim odamlarning molini qaytarib berish maqsadida olsa, Alloh taolo unga yordamchi bo'ladi. Kim odamlarning moliga talofat yetkazish uchun olsa, Alloh taolo uning o'ziga talofat yetkazadi, deydilar. Shunday ekan, musulmon kishi qarz oladigan bo'lsa, ba'zi bir holatlarda qarz olishga muhtoj bo'lib qoladi. Ish yuritish uchun, rizqini topishlik uchun qarz olib, sherikchilikka ish qilishga muhtoj bo'ladi. Lekin shunda ana shu narsaga mahkam turib, e'tibor berib, omonatga xiyonat qilmaslikka harakat qilishligi kerak bo'ladi. Bu narsada hamma mulk, ya'ni bir shaxsning mulki yoki bir tashkilotning mulki, davlatning mulki, hammasi bir. Hammasida omonatdor bo'lish kerak musulmon kishi. Bu shaxsiniki boshqa, davlatniki boshqa yoki bir tashkilotniki boshqa degan nazardan qaramaslik kerak. Hammasiga Allohning oldida qiyomat kunida javob beradi. Bu haqida payg'ambar sollallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Ba'zi bir odamlar Allohning mulki, jamoat pullariga xiyonat qiladi. Qiyomat kuni ularga ular jahannamga ravona bo'lishadi dedilar. Bu o'zi mantiqan unda o'ylab qaraladigan bo'lsa, jamoatni pulida qancha odam haqqi bo'ladi? Ertaga qiyomat kuni bitta bandani haqqini qaytarishga qodir bo'lmagan odam butun bir jamoatni haqqini qaytara olmasligi aniq narsa bu. Shuning uchun har bir narsada musulmon kishi shariatning ta'limotlariga amal qilishligi, omonatdor bo'lishligi talab qilinadi.